Kelinlar Adno'da suhbat qurishar. Kiyovlar WhatsApp'da ishrat qilishar. Kitobu sunnatni chekaga surib, yoshlar internetdan ziyo izlashar. Otani farzanddan umidi yo'qdir, ukani akaga ishonchi yo'qdir. Qo'ni qo'shni yaqin qarindoshlardan oqibat degandan asorat yo'qdir. Sizlar yashaganda ham shundoq bo'lganmi? Ota kiyoviga divan olganmi? Qizin sandiqchasini sepga to'ldirib, bir umr uzilmas qarzga botganmi? Qizini turmushga uzatish uchun, o'g'lini uyini tuzatish uchun onalar hayotin xatarga qo'yib, chet ellarda mardikor bo'lib yurganmi? Sizlar ham biz kabi yashaganmisiz? Devorga zar gilam to'shaganmisiz? Shiftingizni har xil shaklda qurib, turli ranglar bilan bo'yaganmisiz? Mayli, uzr. Uzr shikoyatlar qilganim uchun. Yoxud huzuringiz buzganim uchun. O'z tashvishlaringiz yetib turganda avlodlar qayg'usin so'nganim uchun. Ming bora uzr.